Assalomu alaykum, hurmatli Umid Rashidov YouTube kanali kuzatuvchilari. Do'stlar, va nihoyat Surxondaryodan videolarimizni boshladik. Biz Surxondaryodamiz. Bugungi videoroligimiz har doim chiqaradigan Namanganlik usta akalarda darvoza sexini. Bugun sizlarga yangi fasondagi darvoza, karavot, kachela, stol hamda MDF eshik, temir eshiklarda videolarini narx-navosi bilan tanishtirib o'tib ketamiz. Undan oldin esa manzilni qisqacha tushuntirib o'tib ketaman. Termiz shahrida joylashgan. Mana bu tomonimizni ko'rayotgan bo'lsangiz, yog'och bozordan sal o'tganingizda temir do'konni yonida joylashgan mana shu seximiz. Bu tomondan kelsangiz esa sohildan pastga tushib kelasiz, chap qo'lda joylashgan. Tashqarida Akfa hamda Asnam eshik darvoza optim narxlarda deyilgan afishasi bor. Bemalol topib kelasiz, agar manzil topmasangiz telefon raqamlari kiritamiz, telefon raqamlari orqali aloqa chiqsangiz bo'ladi. Mana bu darvozalarni ko'rayotgan bo'lsangiz, hozir ustanovkaga ketyapti. Ustanovkaga ketishdan oldin esa sizlarga narx-navosi bilan tanishtirib o'tib ketamiz. Ha, yana bir narsani aytib o'tib ketayin o'rtoqlar, darvoza, karavot, kachellalarga dastavkalar Termiz shahar bo'yicha bepul, MDF eshik, temir eshik, stol stullarga esa kelishilgan holatda dastavka qilib beriladi. Boshladik. Hozirda urfga kirgan high-tech fasonda ishlangan 2 qavat list, 1.8 lik qalin listlardan bo'lgan, shumka bo'lgan, o'rtasida nerjavinkalardan chiroyli fason berilgan. Bu darvozamiz ramkalari bor, tayyor holatda 1 million 700 ming so'mdan kvadrati bo'lyapti. Mana shu turishi 3.20 ga 3 holati 16 million so'mga ustanovkasi borib o'lchashi hammasi tayyor holatda olib berishi 16 million so'm. Bir eksim xayriga kanalimiz obunachilariga o'tib beriladi o'rtoqlar. Navbatdagi darvozamizga o'tamiz. Keyingi darvozamiz juda chiroyli fasonda ishlangan. 3.5 ga 3.30. Balkim sizda darvozaxonangizga mana shunday darvozalar razmerlari to'g'ri keladi. Agar darvozangizda aytilayotgan razmer to'g'ri kelmasa, zakaz orqali aytilgan razmer yasab beriladi. Bu darvozamiz high-tech fasonda bu ham 2 qavat shumka bo'lgan. Mana bu tomonda esa ustidagi setkalari va arnalichkalari komplekt holatda turibdi. Bu ham xudo xolasa ustanovkaga tayyor bo'lib turibdi. Undan oldin esa siz azizlarga mana shu darvozalarimizni narxlar bilan tanishtirib o'tib ketamiz deb buguncha olib borishmagan ekan. 1 million 600 mingdan kvadrati 18 million so'm 3.5 ga 3.30 holati bo'lib turibdi. Zamoklar ham ustanovka qilib beriladi, qimmat zamoklardan. Mana eshitayotgan bo'lsangiz, bu shumka bo'lgan. Nerjavinkalari ham zanglamaydigan qora nerjavinkalardan, zamoklar joyi ochilgan. Yana bir narsani aytib o'tib ketaman. Bu darvozalarimiz Namanganda yasab, Termizga jo'natiladi. Kelasiz, agar sizga qanaqa darvoza, eshik, karavot kerak bo'lsa, karavotlarimiz ko'p bor. I darvozalarni zakaz qilsangiz, borib razmerda bir hafta uzoq bilan olib kelib o'rnatib berishadi. Umidjon, bu darvozalaringiz qimmat, bizga arzonroqdan bitta ko'rsating deganlar uchun. Xuddi high-tech fasonga o'xshatib ishlangan, pechatli, 1-2lik profillari ham qalinligi o'rtacha holatda, darvozaga mos. 600 mingdan kvadrati 3 ga 2.5, 4.5 million so'm. Mana shu darvozamizni olib borib o'rnatib berishadi. Mana ko'rsatib o'tib ketamiz. Orqalarini ham ko'rsataman. 6 ga 4 profillar, orqasi tekis holatda. Kraskalariga garantiya berishadi. Ochiladiganlari mana sharnerlari hammasi normal. Arzonroq darvoza kerak deganlar uchun ko'rsatib o'tib ketyapmiz. Navbatdagi darvozamiz ham pechat listda o'rtoqlar. Ko'rishingiz mumkin, 1-2lik listda 3 ga 3.5 fasonda ishlangan. Buni ham o'rtalariga xuddiki high-tech fasonga o'xshatib nerjavikalar berishgan, puli yengilroq varianti. Bu darvozamizni kvadrati 620 ming so'mdan 6 million 500 ming so'm tayyor holati oborib ustanovkasi ichida bo'lar ekan. Taglari shviller, atrofi esa profildan ishlangan darvozalar. Hozir mana bu tomonimizda yana katta darvozamiz bor. Buni ham sizlarga tanishtiramiz. Like'larni bosib, qo'llab-quvvatlab turish esdan chiqmasin. Poddeshkani yorasizlar. Xudo xolasa mana 200 mingdan ham o'tib oldik. Mana bu ko'rib turgan darvozangiz 3.20 ga 3.30 razmerda ishlangan. Buni opshi holati 10 million so'm
bo'lyapti. 950 mingdan kvadrat, 1.3 lik list, chiroyli fasonda ishlangan bu ham. Xohlagan dangingizda urib beshadi. Taglari shivillerdan, darvozalarimizda asosan ko'bi, sababi shivillar tagidan mashina kirib chiqishi, suv kirishini hisobga olgan holatda profil qilmasdan shivillar qilishgan. Sizga qaysilari kerak bo'lsa, aloqa chiqasizlar, telefon nomer qoldirdik. 2 qavatli eshiklardan kerak bo'lsa, bu eshigimiz zirhli eshik. Sababi 3 qavat bo'lgan. 1.20 ga 2.60, 3 qavat list, shumka bo'lgan. Analitikalar bilan tayyor holatda, profillari ham qalinidan bo'lgan ekan, 7 million so'mga ustanovkasi ichida obor beryapmiz Umidjon, zakaz orqali yasaldi bu eshigimiz deyaptilar. Endi sizlarga mana ichkaridan arzon MDF va temir eshiklarni ko'rsatib o'tib ketamiz. Eshiklarimizni tanishtirib o'tadigan bo'lsak, eshiklarimiz MDF 450 dan, mana bulari 2 metrga 90. Mana bular esa 550 mingdan. Ranglari ko'p, kelib fasoniga qarab tanlab olaverasizlar, arzon eshik kerak deganlar. Qisqa-qisqa vaqtingiz olmagan holatda ko'rsatyapman. Agar O'zbekistonda bo'lsangiz, kelib manzilda aytdik, o'zingiz ko'rib olasiz. Agar Rossiyadan kuzatayotgan bo'lsangiz, pastdagi raqamlarda Telegram, WhatsApp bor. Xohlagan eshigingizni rasmga tushirib, ko'rsatib berishadi. Endi temir eshiklarga keladigan bo'lsak, bir tabaqali, ya'ni 90 lik eshiklarni ko'rsatamiz. 90 lik eshiklarimiz balandlik 2 metr, standartni asosan 2 yo'n ham qo'yishadi. Agar 2 yo'nlik kerak bo'lsa, 2 yo'n ham yasab berish imkoniyati bor. O, mana uni qarasangiz, xuddi bir zalga kirib ketadigandek bo'lasiz. Eshikni qarang. Xo'sh, eshiklarimiz 1 million so'mdan. Rangini, fasonini farqi yo'q. Analitika variantlari ham bor, i bez analitika varianti ham bor. Xohlaganingizdan. Ikki tabaqali eshiklarimiz. Bir, bu tomoni ham usti oynali ekan. Ikki, mana bu tomonda 3, 4, 5 xil, 6 xil fasonlari bor ekan. Bu eshiklarimiz 1.20 ga 2.20 razmerda eshiklarimiz, adashmasam bir qavat bo'lish kerak. Yo'q, 2 qavat ekan eshiklarimiz. Ichi MDF bo'lgan. Tashqarisi pechal listda, zamoklari ustanovka qilinadi, dastavkasi yo'q. 1 million 700 ming so'm. Srochno video qilyapti, sababi kech bo'lib ketyapti. Eshiklar, darvozalar dastavkaga yo'lga chiqayotgan ekan, yarim soatcha oldin bizni telefon qilib chaqirishdi. Mana shu mahsulotlarimizni ham ko'rsating yangiliklarni. Shuning uchun tezroq video qilyapman, sizlarni ham vaqtlaringizni olmagan holatda. Endi mana stol ustunlarida oldin Umidjon o'tib ketdingiz. Bir ovozdan mana shu narxni ayting deganlar uchun. 6 kishilik, 2 ta o'nda bittadan. 6 kishilik kompleks stollarimiz 1 million 100 dan, dastavkalari yo'q. Agar uyingizga olib borib berish kerak bo'lsa, narxi kelishiladi. Hozir texnikani muammosi yo'q. Olib borib uyingizga beriladi. 1 million 100 kami bor. Yo'l kirasini qo'shib bersangiz, olib borib berishar ekan. Aytilgan ma'lumotlar sizlarga yetkazyapmiz. Narxlar qulay bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqa chiqib, bog'lanib, gaplashib olasizlar. Ana endi kachallarni ham ko'rsatamiz. Kachallarimiz bu yerda 3 xil fasoni bor ekan, o'rtoqlar. Aka, qancha qilib beramiz kachallarni? Bitta chiroyli qilib narx aytingchi. 700 qilib beraman mana. Dastavkasi ichida, Termiz shahar bo'yicha. Bo'ldi, o'rtoqlar, telefon qilasiz, akamni o'zlari Termiz shahar bo'yicha dastavkasini bepul olib borib, uyingizga ustanovka qilib beradilar. Xohlasangiz, divan qilib yoting, yanga bilan urushgan vaqtingizda. Xohlasangiz bir daraxt tagiga qo'yib mazza qilib telefonda kino klip tomosha qilasiz. Palatkalari qo'yib beriladi, sababi Surxondaryoning issig'ida kuyib qolmasin deb yechib qo'yishgan. Kraskalar qilingan, kraskalarni farqi yo'q. Navbatimiz karavotlarga keldi. Karavotlarimiz 3 ga 2.5 razmerda, ranglari 4 xil ranglari bor, yana. Hozir bu yerda 2 xil bo'lsa, ichkarida ham bor. Bularda 4 million 800 ming so'mdan dastavkasi ichida obor beriladi Termiz shahar bo'ylab. Yog'ochlari bor, ichida 2 qavat laga stoykalari bilan. Mehmonlaringiz kelganda
sinib ketmasligi uchun baquvvatroq qo'yishibdi. Fasonlarni farqi yo'q, tanlab olaverasizlar, qanaqasi kerak bo'lsa. Yana bitta chiroyli fasondagi karavotimiz bor. Ikkitadan laga o'rnatilgan, ikkitadan o'rtasiga stoyka, yog'ochlari qo'yib beriladi. 5 million so'm. Kimga kerak bo'lsa aloqa chiqasizlar. Xullas, bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Agar Akfa xizmatlari kerak bo'lsa, tashqarida hozir Akfa'ni afishasini ko'rsataman, yo bo'lmasa mana shu raqamlarga ham aloqa chiqsangiz, birato'la Akfa'larni ham olib ketishingiz mumkin bo'ladi. Mana telefon raqamlari. Mana shu raqamlarga aloqa chiqsangiz bo'ladi o'rtoqlar. Hammaga rahmat, videomiz ma'qul kelgan bo'lsa, bosmagan bo'lsangiz bitta like bosib qo'ying, yoqmagan bo'lsa dislike bosing, kommentariyada izoh qoldiring va kanalga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Hammaga rahmat.